Kecha kuni qo'rchoq o'ynab yurgan eding, burunchang oqib. Bugun mana qo'lda dasturxon sovchi keldi darvozam qoqib. Yolg'iz qoldim tepangi uyda. Kuydi uylar dilimni g'ashlab, naqot bir kun yig'latib elni ketar bo'lsang dadangni tashlab. Derlar qiz bu palaxmon toshi. Azal shundan bo'lgan bo'lsa ham, hali seni uzatmay turib men dadangni qurshab oldi ham. Bilmay qoldim. Qachon tuzding bo'y? Yuzimdan yuz olgan gul yuzim, qanday chiday senga baxt tilab peshoningdan upar choq qizim. Aytganingni olib bermasam yig'lar eding labingni tishlab. Ishdan qaytsam yugurib chiqib shodlanarding qulimdan tishlab. Shu qalamga oshna bo'ldim-u, suyishni ham dondirib qo'ydim. Ona o'g'il qizlar suhbatin minslikka ko'ndirib qo'ydim. O'zimdayim o'jar qaysarsan. Har bir so'zing otilgan o'qday, ketsang bo'lib qolaman g'arib, yuragimni tengarmi yo'qday. Xayolimda ming bitta xayol, butun borliq bo'lib qoldi jim. Qizim ketsang kelasi ko'klam qolimizga rayhon ekar kim? Bilmaysan-da, bilmaysan mening mehrim senga bo'lak o'zgacha, onang aytdi, kelgan sovchilar to'y qilarmish nasib kuzgacha. Javobimni kutmoqda ular. Mening esa zabonim qotgan. Singling bunga nima dedi ekan? Kechagacha sen bilan yotgan. Bolalikning xuddi tasmadek o'tdi o'ydan bir-birin quvib, ko'z yoshimni yashirdim arang. Muzdek suvda yuzimni yuvib. Qiz uzatmoq hayotning ismi. Tanim titrar tan olgan sayin, demak bir kun tashlab dadangni kelin bo'lib ketishing tayin. Sen dadangdan ranjima qizim, meniki bir injiqlik gapda, dedim xotin sovchilarga ayt, xabar olsin kelgusi hafta. Kuni kecha qo'rchoq o'ynab yurar eding, burunchang oqib. Mana yana bir hafta o'tmay sovchi keldi, darvozam qoqib.